Assalomu alaykum, kuzatuvchilar, mana ko'chatlarimiz avjida. Bu yerda ham, shu yerda mana. Mana kombiga archa yuklayapmiz. Do'stlar, iftorlik payti bo'lib qoldi mana. Kelaverasizlar, archalarimiz hamma yoq bor. Bu yerda ham narsa deb qo'ygin endi mana. Trenddagi perchatkalar bilan mana. Trenddagi perchatka mana. 5 minut vaqt qoldi. 5 minut vaqt qoldi og'iz ocharga. Xizmatdamiz mana. Kimga nima kerak bo'lsa murojaat qilinglar. Dastlabki xizmatlarimiz ham bor. Ko'chatlar cheklanmagan miqdorda. Chinor bor mana, oq qayin bor mana. Kinishniy archalar bor, bag'da ham bor archa. Burchina bor chiroyligidan. Sasna bor. Sakura bor. Mevali ko'chatlar bor mana. Kun juda qizarib chiroqlar botyapti. Kimga nima kerak bo'lsa murojaat qilinglar. Kelishtirib chiroqli qilib beramiz narxlarni. Koronavirusnik nokimiz bor mana. 392 Qiziltoy olib borib beradi o'zi. Военный Damas. Kelaverasizlar akalar mana. Qarashga o'zi ustidan gapiryapman deydi-yu. Quyosh juda qizarib botyapti.